Alaykum assalom. И Bonu. Nima qildi ya? Bortini berib yubording. Твое сердце хочу завоевать. Kichkinaligim esimga tushdi. Зову тебя гулять, я лишь только твое сердце хочу завоевать. Классная погода, что сидишь ты дома, погуляй, мы погуляем. Samad? Куплю я эскимо. San bu yerda nima qilyapsan? Shirin seni ham chaqirdimi? Shirin man edim. Ishondinglar. Nimada заказ qilib tur. Man hujjatxonaga borib kelay. Xo'p, xo'p. Noming joyidamisan? Nima bunday qilib qilyapsan? Kartamni tashlab pul tashlab yuborsam bo'lar ekan. Baxtga. Baribir ishonibsan.